Oldinlari meni o'z qo'ling bilan yasaganding. Har tortganingda yana yoningga qaytardim. Bir marta yana aylantir, men hali ham tayyorman. Oldinlari meni har kuni o'ynashardi. Endi esa chang bosib turibman. Bir paytlar start tugmam tinmasdi. Hozir esa jimjitlik. Avval bolalar meni qo'lga olib sakrashardi. Endi esa burchakda jim turibman. Lekin hali umid bor. Yana bir kun chaqirishadi deb o'ylayman. Men hali ham shu yerdaman, faqat hech kim aylantirmayapti. Eslaysanmi? Men yiqilmasdan uzoq aylana olardim. Esingdami meni osmonga uloqtirganing, kulgingni eshitardim. Endi esa chang bosgan burchakda yotibman. Suvim ichida halqalarim suzardi. Har bosganingda umid bilan tepaga otilardim. Endi esa tugmalarimni hech kim bosmaydi. Men hali ham shu yerdaman. Hali ham sakray olaman. Faqat yana bir marta qo'lingni tekkizsang bas. Shamol uzra uchardim, ipimni mahkam ushlarding. Qancha baland ko'tarsang, shuncha baxtli. Bolajonlar, hadeb telefon o'ynayvermasdan bizni ham o'ynab turinglar. Biz sizlarni sog'indik axir.